Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Dunyoda shunday yaxshi insonlar borki, ular haqida eshitib hayron qolasan kishi. Mashhur hind aktyori Mithun Chakraborty ham ana shunday qalbi daryo insonlardan biridir. Aktyor tashlab ketilgan qizaloqni asrab olib, uning sevimli otasiga aylandi. Mithun qizaloqni axlat qutidan topdi va o'ylab o'tirmay uni o'z qaramog'iga oldi. Qizchaga Dishani deb ism qo'yib, uni bor mehri ila voyaga yetkazdi. Mithunning oila a'zolari ham qizaloqni quchoq ochib kutib oldi. Dishani uch akasi va onasi himoyasida katta bo'ldi. Atrofidagi mehribonlari uning o'gayligini, ajrandi ekanligini hech qachon yuziga solishmadi. Aksincha, Dishaning hayotini quvonchga to'ldirishdi. Ajoyib oila. Dishaning yoshligi. U otasining malikasi. Uch aka uchun sevimli singil. Ota va qiz. Judayam go'zal qiz. Oramizda shunday yaxshi insonlar ko'payishini tilakdoshimiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang.